Assalomu alaykum. O'zbekiston va xorijda ro'y bergan kunning eng muhim siyosiy, ijtimoiy-iqtisodiy va sport xabarlari bilan efirda Effektuz axborot agentligi va studiyada boshlovchi Asadbek Komilov. O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasi raisi Murod Azimov Qashqadaryo viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. 18-noyabr kuni viloyat hokimligi majlislar zalida faollar yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bu haqda Qashqadaryo viloyati hokimligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbari Zaynilobiddin Nizomiddinov ham ishtirok etdi. Ushbu yig'ilishda tashkiliy masala ko'rib chiqildi hamda viloyat hokimi Zoir Mirzayev boshqa ishga o'tishi munosabati bilan vazifasidan ozod etildi. Uning o'rniga Murod Berdialiyevich Azimov Qashqadaryo viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. Zoir Mirzayev Toshkent viloyatiga hokim etib tayinlandi. Qashqadaryo viloyati hokimi Zoir Mirzayev Toshkent viloyati hokimi etib tayinlandi. Ma'lumot uchun Zoir Mirzayev 1968-yilda Samarqand viloyati Jomboy tumanida tug'ilgan. Hokim sifatidagi ish faoliyatini 2003-yilda Jomboy tumanidan boshlagan. Qashqadaryo viloyati hokimi sifatida 2019-yilning oktyabrdan buyon ishlab kelayotgan edi. Toshkent viloyati hokimi Davron Hidoyatov Chirchiq shahriga hokim etib tayinlandi. Toshkent viloyati hokimi lavozimidan ozod etilgan Davron Hidoyatov Chirchiq shahriga hokim etib tayinlandi. Ushbu xabarni prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov ham tasdiqladi. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli farmoni bilan Davron Abdulpattohovich Hidoyatov Toshkent viloyati hokimi lavozimidan ozod etilib, Chirchiq shahriga hokim etib tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori o'rinbosari Akmalxo'ja Mavlonov Bojxona qo'mitasi general-mayori unvoni bilan qo'mitaga rais etib tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni bilan Akmalxo'ja Yusupovich Mavlonov Bosh prokuror o'rinbosari lavozimidan ozod etilib, Davlat bojxona qo'mitasi raisi lavozimiga tasdiqlandi. Unga bojxona xizmati general-mayori maxsus unvoni berildi deya xabar bermoqda prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov. Ma'lumot uchun Akmalxo'ja Mavlonov 2018-yilning fevral oyida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti boshlig'i lavozimida ishlagan. O'sha yilning avgust oyida esa bosh prokuror o'rinbosari etib tayinlangan edi. O'zbekistonda valyutalar bahosi bo'yicha dollar kursi rekord darajada ko'tarildi. O'zbekistondagi bir nechta tijorat banklari 18-noyabr, ya'ni payshanba kuni dollar valyutasining so'mga nisbatan kursini oshirdi. Aksariyat banklar 1 AQSh dollarini 10750 so'mga sotib olishni va 10810 so'mga sotishni taklif qilmoqda. Bu esa eng yangi yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Bundan oldingi rekord qariyb 2 oy oldin, ya'ni 15-sentyabr kuni o'rnatilgan edi. O'shanda 1 AQSh dollarining kursi 10790 so'mga chiqqan edi. Markaziy bank 18-noyabr birdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgilagan. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 14.146 so'mga ko'tarilib, 10755.126 so'mni tashkil qilmoqda. Taliban Afg'oniston poytaxti Kobulda IShIDga qarshi maxsus operatsiyalar o'tkazmoqda. Taliban Afg'oniston poytaxti Kobulning shimoliy qismida IShIDga qarshi maxsus operatsiyalar o'tkazdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Taliban xavfsizlik kuchlari poytaxt hududini to'liq nazorat ostiga olib, 3 nafar jangarini yo'q qilgan. Amaliyot davomida xavfsizlik kuchlari 1996-yildan 2001-yilgacha Afg'onistonda Talibonga qarshi bo'lgan tashkilot Shimoliy alyansning sobiq a'zolaridan birining uyiga hujum qilgan. Uning qo'shimcha qilishicha, Taliban Afg'on davlati ustidan hokimiyatni qo'lga kiritgach, birinchi navbatda xalqaro miqyosda tan olinmaganligi bilan bog'liq yangi muammolar qo'shilgan. Eslatib o'tamiz, avgust oyining boshida Taliban Afg'oniston hukumat qo'shinlariga qarshi hujumini kuchaytirdi va 15-avgustda Kobulga kirdi. Ertasi kuni esa urush tugaganligini e'lon qildi. Xitoy Xalq Respublikasi Rossiya Federatsiyasining yangi S-550 raketasiga baho berdi. Rossiya raketaga qarshi mudofa sohasida Isroil va AQShni ortda qoldiradigan C-550 Zenit raketa majmuasini ishlab chiqmoqda. C-550 tizimli Zenit raketasi dunyodagi birinchi mobil raketaga va koinotga qarshi mudofa tizimiga aylanishi mumkin. Tizimning imkoniyatlarini Xitoyning Sohu portali muallifi baholagan. Yangi tizim qit'alar aro ballistik raketalar va kosmik hujum qurollarini tutib oladi. Muallifning qayd etishicha C-550 Amerikaning X-37B orbital samolyotiga bardosh bera oladi. Shuningdek, C-500 Prometey kompleksi negizida 600 kilometrgacha masofada raketalarga qarshi tura oladigan istiqbolli tizim ishlab chiqilmoqda. Agar C-550 haqiqatdan ham xuddi shunday ko'rsatkichlarga erishsa, Rossiyaning raketaga qarshi mudofa sohasi AQSh va Isroil kabi davlatlarni ham ortda qoldirishi mumkin
deydi Soxu portali muallifi. Ma'lumotlarga ko'ra, avvalroq mudofa bo'yicha yig'ilishda Rossiya prezidenti Vladimir Putin qo'shinlarga C-350, C-500 va C-550 tizimlarini yetkazib berish muhimligini qayd etgan edi. Aytilishicha, C-550 mobil raketaga qarshi mudofa tizimi Rossiya armiyasida 2025 yilgacha foydalanishga topshirilishi mumkin. Kamerunlik sobiq futbol yulduzi Samuel Eto prezidentlikka o'z nomzodini ilgari surdi. Aytilishicha, Samuel Eto Kamerun futbol federatsiyasi prezidentligiga o'z nomzodini qo'ygan. Bu haqda uning o'zi Instagram ijtimoiy tarmog'ida ma'lum qildi. Men Kamerun futbol federatsiyasiga bo'lib o'tadigan prezidentlik sayloviga o'z nomzodimni qo'ydim. Bu men uchun katta sharaf. Umid qilamanki, federatsiyadagi ishlarni yanada yaxshilashga va sevimli sportimizni yangi bosqichga olib chiqishga yordam beraman, deydi sobiq hujumchi. Eslatib o'tamiz, Samuel Eto 2019 yilda futbolchilik faoliyatini yakunlagan edi. U shuningdek Maxachkalaning Anji jamoasida o'zbekistonlik futbolchi Odil Ahmedov bilan birga to'p surgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Effektuz axborot agentligi bilan birga bo'lib, O'zbekiston va xorijda ro'y bergan kunning eng muhim va tezkor xabarlaridan boxabar bo'ling. Yaxshi kunlarda yaxshi yangiliklar bilan uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.